Sahrani Vansani yonida 7 etajlik ishligini 7-etajdan 2 xonali 75 kvadrat maydonga ega bo'lgan kvartiramiz sotuvga chiqdi. Hozir biz hol, ya'ni mehmonxona qismida turibmiz. Chiroyli dizayn qilingan mehmonxonamizni ko'rishingiz mumkin. Lyustralari ilingan, nataja patoloq qilingan, devorlarimiz mo'ysha avoyda moslab turib dizaynni eshiklarimizni ham qilib qo'yganlar. Xo'p, bu tomonimizda esa ikkinchi xonamiz ko'rishingiz mumkin. Mo'ysha avoylar qilingan, xo'p, qandillar ilingan, pardalar osilgan. Bemalol kirib yashashga tayyor sharoit qilib qo'yganlar akamiz. Bu tomonimiz umumiy sanuzor qismini ko'ramiz hozir. Bu tomon umumiy sanuzor qismi, stollar ham ildirib qo'yilgan, tayyor holatda. Bu tomonimizda esa kattagina kuxnya qismimiz bo'ladi. Bu yerda o'tirib choy ichish, stol zonalarini qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Duh konturli kotel istadi xonalarimizni ko'rishingiz mumkin. Bu 3 etajli kuxnya naborlar qilib qo'yilgan. Qisqasi tayyor holatda kvartiramiz. Kimga qiziq bo'lsa, pastga raqamlarga murojaat qilib bog'lanib baraka qilishingiz mumkin. Bu videoni uy olmoqchi bo'lgan tanishlaringizga yuborib qo'ying. Like va podpiska esdan chiqmasin.